Assalomu alaykum hurmatli pakapak muxlislari va hali kanalga obuna bo'lmaganlar, agar shunday bo'lsa kanalga obuna bo'ling. Oldindan rahmat. O'tgan safar Huawei Nova 9 ni ko'rsatgandim va umid farosatingni ishlat, bu qimmat smartfon deganlar bo'ldi, lekin men juda qimmat deb o'ylamayman. Nima bo'lganda ham bugungi mehmonimiz Nova 9 ning ukasi va narxi jihatdan arzonroq. Huawei Nova 9 SE. Ketdik. Agar siz Nova 9 haqidagi videoni ko'rmagan bo'lsangiz, mana bu yerda silkasi chiqadi, tomosha qiling. Biz esa Nova 9 SE haqida gapiramiz. Ko'rinishidan, tuzilishidan, dizaynidan o'xshash, orqasi bunda plastik va ko'rib turganingizdek, barmoq izlarini sevadigan plastiklardan va agar barmoq izlari sizni joningizga tegsa, mana bunday chihol o'rnatishingiz mumkin, lekin bu chiholda ham barmoq izlari qoladi. Shaxsan menga bunday chihollar uncha ma'qul emas. Smartfonimiz katta 6.178 duym. Ekran IPS Full HD Plus. Qo'limda turishi noqulay deb ko'rinadi, lekin bu juda og'ir bo'lmagan va juda qo'pol bo'lmagan smartfon. Shaxsan men baribir kichkinaroqini olardim, lekin kimgadir kattaroq smartfonlar yoqadi. Ekran ostida barmoq skaneri yo'q. Barmoq skaneri mana bu o'chirib yoqish tugmasida va menga bu yechim yoqadi. Teparog'ida ovozni baland past qilish tugmalari, undan ham tepada mana bu yerda stereo dinamik deb o'ylagandim men boshida. Afsuski stereo dinamik emas ekan, shunchaki telefonda gaplashadigan dinamik va musiqa qo'yganingizda bu ishlamaydi. Ikkita sim karta yoki ikkita sim karta va flash karta uchun joy. Bu o'zi plastikdan qilingan, orqasi ham, chetlari ham. Bu yerda dinamik Type C connector, ikkinchi avlod va mikrofon. Lekin tarixda birinchi marta Huawei kompaniyasi 108 megapiksellik obyektivni smartfoniga o'rnatgan. Uni tekshiramiz albatta. Bundan tashqari qo'shimcha kameralari bor va old tomonidagi kamerasi ekranning ichida o'rtada joylashtirilgan. Dizayn jihatdan umumiy olganda yomon emas. Smartfon uncha qimmat bo'lmasa ham unga 90 Hz'li ekran joylashtirilgan, bu albatta yaxshi va qo'shimcha ravishda 66 Wattli super charge'ni ham qo'llab-quvvatlaydi va bundan tashqari bu charger, ya'ni adapter, quvvatlagich qutisida keladi. Endi bizda o'zi qutisi yo'q, smartfonni o'zi bizning qo'limizga yetib keldi. Bizda sinash va sizga tavsiya qilish yoki qilmaslik imkoniyati bor. Huawei kompaniya smartfonlari haqida bilamiz, ularni qanday ishlatish kerak, Google servislarini qanday o'rnatish kerak, ularni ham ko'rsatgandik. Ko'rmagan bo'lsangiz, Huawei ekotizimi haqida olgan videomizni tomosha qiling, mana bu yerda silkasi chiqadi. Ko'rinishidan bu oddiy Android, bunga ko'p to'xtalmayman. Ko'pchilikka tanish, mana Android'dagi ilovalarni o'rnatish mumkin va mana Geekbench'larni ham o'rnatib sinab ko'rdim. Buncha yuqori emas, chunki bunda Snapdragon 680 eng so'nggi Snapdragonlardan biri emas, lekin o'z vazifasini bajaradi. Qolaversa, smartfonda 8 GB operativ xotira yoki 6 GB bo'lishi mumkin va 128 hamda 256 GB doimiy xotira, qo'shimcha ravishda flash karta o'rnatish imkoni ham mavjud. Demak, operativ xotira jihatdan, ishlash jihatdan muammo bo'lmaydi, lekin katta-katta og'ir o'yinlarda eng yuqori grafikada o'ynash tavsiya etilmaydi. Umuman olganda bu protsessor tejamkor protsessor hisoblanadi va mana shu yerda siz menga javob bering. Sizga tejamkorlik muhimroqmi? Ya'ni telefon uzoqroq ishlashi yoki uni tez ishlashi va qotmasdan ishlashi muhimroqmi? Agar qotmasdan ishlasa, tabiiyki, batareyani tezroq o'ldiradi. Va shu yerda siz menga qani izohlarda ayting. Shaxsan menga tezroq smartfon bo'lsin, lekin batareyasi ham uzoqqa ketsin. Bu sal utopiya-yu. Nima bo'lsa ham baribir eng yaxshisini xohlaymiz. Menimcha hammada ham shu. Xo'sh, endi keling smartfonning kameralarini sinab ko'ramiz. Har holda 108 megapiksellik kameralar har doim ham qo'limizga kelavermaydi va bizning har doimgi foto va video test ruknimiz. Ketdik.
Bu keng qavrovli kamera. Hava bulut. Asosiy kamerasi. Avtofokus joyida. Va 8x bo'ldi, lekin ko'rib turibsizki, bu optik emas. Shunchaki raqamli zoom. Old kamerasiga video olyapmiz. Kontrastlarni ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa sifat, ovozini ham tekshirib ko'ringlar. Video va rasmlarni ko'rdingiz, yomon emas, lekin yana aytib o'tishimiz kerak. Full HD faqat 30 FPS. Qo'rqinchli narsa emas, lekin video olishni yaxshi ko'radiganlar uchun, mana menga o'xshab, Akmalakaga o'xshab, 60 FPS imkoniyatini qo'shilishi professionalroq tarzda videolar olishga yordam beradi. Lekin baribir eslatib o'tishim kerak. Bu ko'p qimmat bo'lmagan kamera fon yoki flagman emas. Bu shu o'z narxiga mos, faqatgina shu 108 megapikselli obyektivli smartfon. Yaxshi tomonlarini aytishim kerak. 66 wattli supercharge 20 daqiqada 75% ga to'ldiradi. Ya'ni juda tez to'ladi. Batareykasi aytgancha 4000 mAh, NFC-lari bor, Bluetooth Wi-Fi 5-chi avlod va suvdan qo'rqadi, ya'ni suvga sho'ng'ish shart emas bu bilan. Ammo men tekshirib ko'rdim. Mana bu slotiga agar e'tibor beradigan bo'lsak, mana slotida rezinkasi bor. Bu rezinka nimadan dalolat beradi? Suv sachrashidan va changlardan himoya borga o'xshayapti, lekin baribir hech qayerda himoyalangan deb yozilmayapti. Nima bo'lsa ham, smartfoningizni suvga yoki changga, qumga uloqtirish tavsiya etilmaydi. Ming u himoyalangan bo'lsa ham. O'zi ilgari suvdan 5 km uzoqda yurardik telefon agar bo'lsa. Mana hozir suvdan qo'rqmaydigan smartfonlar chiqqan. Xullas, mana shunaqa. Agar narxini 330 dollar deb oladigan bo'lsak, dizayni uchun, Huawei bo'lgani uchun baribir taniqli brand, 108 megapiksellik kamera, 90 Hz ekran, 20 daqiqada zaryad olishi, bularning hammasi ajoyib. Lekin baribir siz tanlashingiz kerak. Izohlarda yozing, sizga qaysi smartfonlar yoqadi. Va keyingi videolarda harakat qilamiz ularni ko'rsatishga. Huawei kompaniyasiga rahmat. Mana o'tgan safargi videodagi izohlarni ko'rib, mana bu smartfonni ham ko'rsating, mana arzonroq degan edilar va bizga taqdim qilishdi. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, izohlarda qoldiring. Albatta kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishamiz. Uchrashguncha, ko'rishguncha, xayr, pakapak. Sog' bo'ling. Oy. Mikrofonga tegish kerak emas.